Poyezd tonggi 6'da Toshkentga kirib keldi. U avvallar ham Toshkent vokzalida bo'lgandi. Lekin shaharga kirmay, vokzaldan Rossiyaga qatnaydigan poyezdga o'tirib jo'nab ketar. Qaytganida ham vokzaldan tashqariga chiqmay, Buxoro poyezdining jo'nash vaqtini kutardi. Bu gal u xorijga ketish uchun poytaxtga kelmayapti. Bu safar uning hissiyotlari, hayajoni boshqacha. Vagon nazoratchisiga foydalangan narsalarni topshirib, safar sumkasini yelkasiga osgancha shoshilmay vagondan tushdi. So'ng yon atrofga ilinchli nazar tashlab qo'ydi. Garchand boradigan manzilini yaxshi bilsa-da, go'yo uni kimdir kutib olishga chiqqanday yuragi xapqirib ketyapti. Perron bo'ylab tashqariga yo'naldi. Avvallari unga yoqmaydigan, g'ashiga tegadigan kirakash haydovchilarning taksi, taksi degan hayqiriqlari ham hozir unga yoqyapti. Mashinaga o'tirishdan oldin boradigan joyiga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ldi. Cho'ntagidan qo'l telefonini olib, endi raqam termoqchi edi, fikri o'zgardi. Manzilni biladi, uni kutayotganini biladi. Shundoq borib, eshik qo'ng'irog'ini chalish, eshik ochilganda tashrifidan mamnun nigohlar xursandchiligini ko'rishga nima yetsin. Yo'l bo'yi haydovchi nimalardandir nolib keldi. U bosh irg'ab haydovchining gaplarini ma'qullagandek bo'lsa-da, quloqiga hech nima kirmayotgandek edi. Mavhum, oqibati noayon totli va biroz g'ash xayollar chulg'ab olgandi xushini. Mana keldik, aka. Haydovchining ovozidan sergak tortdi. Kelishilgan kira haqini uzatib, minnatdorchilik bildirdi. Atrofga qaradi. Baland binolar, peshtoqiga turli yozuvlar ilingan savdo majmualari, top-toza ko'chalar, archalar bari ko'ziga go'zal ko'rinayotgandi. Sarafroz go'zallik saloni degan yozuv ilingan binoga ko'zi tushdi. Demak, shu binoning orqa tomonida joylashgan ko'p qavatli uyga kirish kerak. Yuragi entikib qo'ydi. Qo'lidagi zil zambil xaltasining og'irligi ham sezilmasdi. Uyning old tomoniga o'tib, chor atrofga alangladi. So'ng ikkinchi kirish yo'lagi tomon yo'naldi. Uchinchi qavatga ko'tarilganida charchoqdanmi, hayajondanmi xansirab qoldi. Bir zum tin olib, chuqur-chuqur nafas oldi-da qat'iyat bilan eshik qo'ng'irog'ini bosdi. Chamasi 2 daqiqalardan so'ng eshik ochildi. Xushbichim, xushro'ygina qiz iymanib salom berdi. Hayajondan uning tili so'zga kelishmay qoldi. Bir muddat talmovsiragach, nimanidir to'satdan eslaganday shoshib alig oldi. Marhamat, kiring. Yaxshimisiz? Ichkariga kirishga kirdi-yu, shundan boshqa aytishga arzirli so'z topolmadi. Shukr, yaxshimiz. Qani bemalol, kiyimingizni mana bu yerga iling. Qiz shunday deya ichkari xonaga kirib ketdi. Qo'lidagi zilday og'ir xaltalarni og'ista yerga qo'yib, egnidagi yengil pidjakni yechdi. Mehmonxona eshigi kepatasida o'zini kuzatib turgan qizning nigohlarini his etib, vujudini yoqimli titroq egalladi. Bu yer yuvinish xonasi. Qiz o'sha muloyim jilmayish bilan ta'kidladi. Itoatkorlik bilan yuvinish xonasiga kirdi. Chinniday yarqirab turgan yuvinish xonasiga kirib, negadir xijolat chekdi. Ozoda, yangi sochiqqa iymanish bilan artindi. Qiz uni mehmonxonaga boshladi. Chiroyli yasatilgan dasturxon uy bekasining astoydil uni kutganidan dalolat berardi. Mezbon uni to'rga o'tkazdi. O'zi pastda o'tirib choy qaytardi. So'ng yerga qarab choy uzatdi. U ayol zotidan bunday iltifot ko'rmagandi hali. U tengilar allaqachon uylanib, bola chaqali bo'lib ketgan. Hatto ertaroq uylanganlarning bolalari uylanish yoshiga ham yetgan. U esa hanuz baxt va halovat ko'yida behalovat kezinyapti. 17 yoshida otasi vafot etdi. O'qimoqchi, oliy ma'lumotli bo'lmoqchi edi. Onasi yetim bolalarga mung'ayib, termulib qolganini ko'rib, orzusi yo'lidagi axtidan qaytdi. Ishlab pul topishga, uka singillarni boqishda onasiga qarashishga ahd qildi. Mahallasida
Rossiyada ishlab keladigan erkaklarga sherik bo'ldi. Rossiyaga ishlagani ketdi. Topgan pulini onasiga jo'natib turdi. Shu tariqa 2 yil fursat o'tdi. Onasi ortda qolgan jigarlari bilan tez-tez qo'ng'iroqlashib turardi. Bir gal gaplashganlarida onasining shikasta tovushi yuragini ezdi. "Bolam, biroz tobim yo'qqa o'xshaydi. Kelsang, seni uylantirsam, to'yingni ko'rsam. Uka singillaringga seni topshirib, otang tushlarimga ko'p kiryaptilar, o'g'lim." Shu gaplardan keyin u bir qalqib ketdi. Orqa oldiga qaramay yurtiga oshiqdi. Onasi mushtiparginasi yuborgan pullarni ehtiyotlab sarf qilgan. O'g'limning to'yiga deb qora mol, qo'ylar olib ukalari bilan boqayotgan ekan. "O'zingizga ishlatmabsizlar-da, onajon. O'zingizni ko'p charchatibsiz." Bir tutam bo'lib yotgan onasining boshi ustida o'tirib, bo'g'zini kuydirayotgan yig'isini arang ichki yutib gapirardi u. "Qo'yaver, o'g'lim. Topgan tutganing o'zingga buyursin. Sen begona joylarda, sovuqda, issiqda ishlab topganingni bu yerda men qaysi vijdon bilan ishlataman axir? Seni uylantiraman. Bolam, qarindosh urug'larimizda yaxshi qizlar ko'p. Ko'nglingga ma'qulini tanlasang, to'yni o'tkazib yuboraylik" degandim. Hayot uni juda erta ulg'aytirgandi. Onasining ahvolini og'irligi, jilla qursa bitta farzandining to'yini ko'rgisi kelayotganini sezdi. Bolalarini o'ylab, shu paytgacha dardini o'tkazib davolanmagan, pulni ko'zi qiymagan, endi osongina dardga taslim bo'lmoqchi. Betob onasining boshi ustida uka singillarini yolg'izlatmaslikka, ularni uy-joyli qilib, otasining ruhi oldida yuzini yorug' qilmagunicha uylanmaslikka ont ichdi. Topgan tutganini sarflab, avval onasini davolatdi. Xorijdan jo'natgan puliga olishgan mol qo'ylarning bari ketdi. Sog'iladigan sigiri bor edi. Sotishga ko'ngli bo'lmadi. Ukalarini shu sigir boqib turibdi hozir. Sut qatig'i, yog'i o'zidan chiqib turibdi. Bir qarindoshidan qarz ko'tarib, onasini kasalxonadan olib chiqdi. Onasi oyoqqa turib, yuziga rang yugurgandi. Yana xorijga chiqish taraddudiga tushdi. Shundan beri u rizq nasibi istagida xorijga qatnaydi. Ba'zan 3 yillab qolib ishlaydi. Ba'zida 7-8 oy ishlab qaytadi. Ukalarini uylantirdi, singillarini uzatdi. Hammasi bola-chaqali bo'lib, o'zidan tinib tinchigan. U otasidan qolgan uyda onasi bilan yashaydi. Avval jigarlarini o'ylab, o'zining uylanishini paysalga soldi. Keyinchalik u haqida mahallada Rossiyada oilasi bor ekan, o'sha yerda uylangan ekan degan gap-so'zlar tarqaldi. Shu sabab bo'ldimi, uylanishga hafsala qilmadi u. Onasi ham gapiraverib, ko'z yosh to'kaverib charchadi chog'i. Bir yildan beri gap ochmay ham qo'ydi. 6 oy avval internetda bir qiz bilan tanishib qoldi. Avval shunchaki tanishdilar. Ba'zan 1-2 og'iz gaplashib, hol-ahvol so'rashardilar. Keyinchalik inoqlashib ketdilar. U qizga o'zi onasi haqida gapirib berdi. Garchand qiz uning shaxsiy hayotiga qiziqish bildirmagan bo'lsa-da, u oilaviy sharoitini obdon gapirib berdi. Qiz esa o'ta sirli edi. Yo'q, gap so'zi munosabatidan unga befarq emasligi yaqqol sezilib turardi. Biroq o'zi, oilasi, shaxsiy hayot haqida unga hech nima demasdi. U qiz haqida 3-4 umumiy ma'lumot, ismi, poytaxtda ishlab yashashidan boshqa hech nimani tayin tuzuk bilmasdi ham. Rossiyadan qaytgach, bir muddat internetga kirmagandi. Bir kuni bahor oqshomlarida seryulduz osmon ostida xayolga berilib o'tirganida xayoliga internetdagi qiz keldi. Shaxsiy sahifasiga kirgandi, qizdan xabarlar kelganini ko'rib, sevinib ketdi. Qisqa qilib javob yozdi. "Yurtga qaytdim, qishloqdaman.
Ko'rishsak bo'ladimi? Qiz ham internetda ekan. Tezgina javob keldi. Ha. Qayerda uchrashamiz? Toshkentga keling, mehmonim bo'lasiz. Sizga manzilni yozib yuboraman. Yo'lga chiqishingizdan avval menga xabar berib qo'ying. Yaxshi. Ular faqat internetda yozishardi. Telefonda gaplashmagandi hech. U qizga qo'ng'iroq qilishga jur'at qilmasdi. Qizning o'zi ham qo'ng'iroq qilmasdi. U o'zi ko'rmagan, bilmagan qizga bunchalik bog'lanib qolgani aqldan emasligini bilardi. Ammo bu telbaligini tavakkalchilikka yo'yardi. Bir muddat osmonga termilib turdi. Internetdagi sahifasiga xabar kelibdi. Qiz Toshkentdagi manzilini yozib yuboribdi. Miyig'ida kulib qo'ydi. So'ng javob yo'lladi. Ertaga kechki poyezdda chiqaman. Endi nega ertalabda Toshkentda bo'laman? Kutaman, degan javob keldi qizdan. Ertasi kuni onasiga bir aylanib kelaman, 2 kundan keyin qaytaman. Ukalarimga aytaman, sizdan xabar olib turishadi, dedi-da safar xaltasini ko'tarib Toshkentga yo'l oldi. Yigit hozir mana shu qizning uyida. Qizning qo'lidan piyolani olar ekan vujudiga titroq yugurdi. Darhol qo'lini tortib oldi. So'ng avvalroq o'ylamagani tuyqus miyasiga kelgan o'ydan sergak tortdi. Bu qiz kim? Nega shunday chiroyli, ko'rkam qiz yolg'iz yashaydi? Yoki yo'q. U qiz haqida yengil tabiat, suyuq oyoq deya o'ylashga botin olmasdi. Chunki hayot taqozosi bilan ko'p ayollarga duch keldi u. Suyuq oyoq ayol bilan pokiza qizning farqini juda yaxshi bilardi. Xo'sh, unda nega turmush qurmagan? Oyijon, men uyg'ondim. Chamasi 6 yoshlar atrofidagi shiringina do'mboqqina bolakay xonaga yugurib kirdi. Qiz bolakayni yerdan dast ko'tarib, quchib oldida, luppi yuzchalardan o'pib, suyib erkaladi. Amakiga salom bermaysanmi, Akbarali? Salom bermaganingga amaking seni odobsiz bola deb o'ylayaptilar. Assalomu alaykum. Bolakay jarangdor ohangda salom berdi-da, begona kishidan hijolat chekib, yuzini onasining yelkasiga yashirdi. Yigit ko'rayotgan manzarasidan hangmang bo'lib qolgan edi. Demak, qiz bola deb o'ylab yurgani oilasidan ajrashgan juvon ekan. Bu yog'i qandoq bo'ldi endi? O'g'lim, yur, avval yuz qo'lingni yuvaylik, so'ng birga nonushta qilamiz. Yuzimni yuvdim, oyijon. Axir o'zingiz uyqudan turganda qo'l betingni yuvmay salom berma degansiz-ku. O'zimni aqlligim, polvonim, bebahoyimdan o'zim o'rgilay. Unda kel, o'tirib olchi. Ana bo'ldi. Yigit g'alati hissiyotlar qurshuvi dedi. Umidlari chilparchin bo'lgan, aldangan odamdek g'azabi qaynar, ammo ich-ichidan bir ovoz: "Axir qiz senga ortiqcha va'da bermagandi-ku. Sen o'zing shaxsiy hayoti bilan qiziqmagandingku", deya tanbih berardi. "Burxon aka, bu mening o'g'lim, jonu jahonim, hayotimning yagona maqsadi, ma'nosi." O'g'li qo'shni bolalar bilan o'ynagani chiqib ketgandi. Qiz sekin gap boshladi. "Erim bilan sevishib turmush qurgandik. Bandasiga qattiq ko'ngil qo'yish Allohga xush kelmas ekanmi? Xullas, bir oygina yashadik xolos. Ertalab xushxondan chiqib ketgan erim kechqurun yorug' dunyo bilan vidolashdi. Mutxish avtohalokatga uchradi. Akbarali, muhabbatimiz mevasi bo'lib yodgor qoldi sevgilimdan. Ahdu paymon qilib uchrashib yurgan paytlarimiz, o'g'il farzandli bo'lsak ismini Akbarali qo'yamiz deb niyat qilardi. Kuyovim vafot etganida hushimdan ketib qolgan ekanman. Homiladorligimni ham o'shanda bildim. Dardimga biroz malham bo'ldi bu xabar. O'g'limizning ismini otasi orzu qilgan nom bilan
Atadım. Yigit boshini quyi solib jim eshitdi juvonning so'zlarini. Nega buni oldinroq aytmading? Deya olmadi. Hanuz ro'y berayotgan voqealarni idrok etolmas, faqat amin bo'layotgani qizni sevib qolgani edi. Ular kun bo'yi Akbarali bilan shahar aylanishdi. Xiyobonlarda bolakayning qiyqirib o'ynashlarini tomosha qilib yayradi. Ammo munosabatlari ikkovlari haqida gaplashmadilar. Oraga qora parda tushgandi. Bolakay bir necha soat ichida yigitga o'rganib qoldi. Uning ham mehri bolaga tushib ulgurgandi. Kechki payt tamaddixonada ovqatlandilar. So'ng u xayrlashib vokzalga qaytdi. Uyga qaytayotganida tonggi hislardan qalbida asar ham qolmagandi. Tushkunlik, mavhumlik va xiralikdan ko'ngli behuzur edi. Bolali ayol onasining kapalagi uchib ketdi. Bu nima deganing? Mening orzu havaslarimchi? Bolam, seni aybing nima? Yo'q, yo'q. Qo'y, meni o'lib qolmasin desang, qayt bu fikringdan. Uni ham kimdir baxtli qilish kerak-ku, ona. Shunday bo'lishini oldindan bilgan bo'lsa-da, onasiga maqsadini tushuntirishga urindi. O'zingiz nikoh ko'ngil ishi. Ko'ngil bo'lmasa qiyin bo'ladi deysiz-ku. Nima qilay axir? Men ham uning hayotidan bexabar edim. Ko'rmagan, bilmagan odamiga hayotini ochiqlamaydi-ku. Onajon, o'zimku mayli. Qanday azoblarga duch keldim, chidadim. O'tdi ketdi. Muhabbat azobiga ham chidarman. Lekin bolasiga mehrim tushdi-da. Tushlarimga kirib chiqyapti. Gapirma menga. O'zing uylanasan, o'zing bolali bo'lasan. O'z bolangga mehring tushsa, unutasan yetti yot begonaning bolasini. Onasi aytganday bo'lmadi. Uylanmadi, yashayverdi. Ammo 42 yoshida ko'ngil qo'ygan ayolini ham, uning farzandini ham unutolmadi. Bir kuni barmoqlari tanish raqamlarni terdi. Go'shakni quloqiga tutib, yurak urishidan cho'chib turdi. Tanish ovoz eshitildi. Allo? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akbarali yaxshimi? Yaxshimiz, Xudoga shukr. O'zingiz, onangiz salomatmilar? Ha, Akbaralini sog'indim. Uni sizlarni ko'rgim kelyapti. Bu juda qiyin. Juda ham qiyin masala, Burxon aka. Qizning ovozi titrar, yig'layotgani bilinardi. Men turmush qurgan ayolman. Bolali ayol. Siz esa chimildiq ko'rmagan yigitsiz. Urf-odatlar, gap-so'zlar zardo bu qonga to'lgan yuragimni yana bir bor yaralashlariga yo'l qo'ymayman. Tupurdim urf-odatlariga ham, gap-so'zlariga ham. Men o'zim xohlaganday yashayman. Sizlarni himoya qilishga kuchim yetadi. Go'shakdan qizning hungrab yig'lagan ovozi eshitildi. Yigit sezdi. Bu ko'z yoshlar rozilik, baxtiyorlik va umidvorlik obididalari edi. Yigit mamnun kulimsiragan holda aloqani uzdi. Bu paytda yigitning onasi sandiq kovlab o'g'li sevgan qizning qishlog'iga, ota-onasining oldiga sovchilikka borishga taraddud ko'rayotgandi.